Bir marta Germaniyada atkaz olib, mana ikkinchi martasiga biz Zafar akamizga Schengen vizasini olib beryapmiz. Vengriyadan. Aka, qisqacha qilib aytsangiz, bundan oldin Germaniya vizasidan atkazingiz bor ekan o'tgan yili. Keyin o'sha atkazdan keyin mana bizga murojaat qilgan ekansiz. O'zi qanday qilib bizani topdingiz? Xuddi shunday, avvalambor shu Globusga katta rahmat yigitlariga. Germaniyaga o'tgan yili Parijga Olimpiadaga borish maqsadida Germaniya vizasiga topshirgandim, lekin afsuski atkaz olgandim. Viza tayyorlab beradigan markazning o'sha tajribasizligi bo'ldimi bu, nimani oqibati bilmadim. Sizlarni esa ijtimoiy tarmoqlar orqali, Telegram, Instagram orqali topdim. Zafar Qurbonov va Globus jamoasini va shu orqali yetib keldik. Natija yaxshi. Akamiz o'tgan yili o'sha Germaniyaga jamoaviy topshirgan, ya'ni 5 kishi, o'rtoqlari ham bor. Faqat bu kishi riskovat qilib shu atkazdan keyin topshiraman deb topshirganlar. Endi qolgan o'rtoqlari ham endi kutamiz, shu videoni ko'rganlardan keyin menimcha bizga murojaat qilishadi. Aka, endi keyingi qadam Xudo xohlasa qaysi vizaga topshiramiz? Xudo xohlasa keyingi qadam Yaponiya vizasi bo'ladi. Undan keyin esa Angliya. Xudo xohlasa mana akamiz asosab va pog'ona pasportlarini o'sha top viza olish uchun tayyorlab boryapmiz. Agarda sizga ham professional viza xizmati kerak bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilsangiz bo'ladi. Qo'shimcha qilib aytishim kerak, vizadan tashqari biz individualniy tur, ya'ni turlar tashkil qilib beramiz. Agarda siz vizali davlatlarda vizangiz bo'lsa, biz sizga o'zingiz xohlagandek tur, ya'ni bilet, aviachipta, mehmonxona transferlarigacha bemalol sizga tashkil qilib bera olamiz.